inson olamdan o'tarkan albatta buni olib borib tezlik bilan dafn qilishlik bizni vazifamiz mo'min musulmonlar borib qabristonga o'zini qadrdonini ko'mishligi bu bizni tiriklarni burchimiz mayitlarimizni bizdagi haqlari ana shuning uchun ham har bir mo'min musulmon azizlar dafn qilish mayit yuvish kafanlash kabi ishlarni o'rganib qo'yish kerak bir janozaga bordim ancha bo'ldi bir janozaga borganimda judayam uzoq o'tirib qoldik negadir vaqt o'tib ketib qoldi man so'radimki nega bunday bo'lyapti nima uchun cho'zilyapti vaqt belgilangan desam janozada to'planganlar ichida ah, oqsoqoli kelib shu g'assol yo'q mayit yuvuvchi yo'q kafanlovchi yo'q kutib qoldik shuni bu musulmonlar jamoasi yashaydigan mahallada aytiladigan gap emasda o'zi aslida dunyoda biror joyda g'assol degan narsa bo'lmaydi to'g'ri arablarda misolan saudiyada mag'sala deb qo'yadi g'usul quldirib mayitlarni o'sha dafn qiladigan joyi bor bu maxsus lekin aslida mo'min musulmon hamma bilishi kerak bu ishni otani iloji boricha farzandlar o'zlari yuvib kafanlash kerak azizlar chunki bu nozik masala bu nozik ish farzand eng oxirigacha mana shu ishini qilib berishligi kerak oxirigacha farzandlik burchini ado qilish kerak bundan qo'rqadigan narsa emas lekin buni o'rganish kerak juda ko'p joylarda o'sha g'assolar kafan qiluvchilar o'ta murakkablashtirib ekan odamlar o'ylaydiki bu juda katta bir tadbir buni bilmasam otamga akamga jigarimga zarar qilib qo'yaman deb bu aslida bir cho'miltirib qo'yish xolos murakkab narsa emas bu yaxshilab o'sha hamma joyini chiroyli qilib suv tekkizish kerak kerak bo'lsa sovullasin shampunlasin bo'laveradi hammasiga ruxsat muattar qilish kerak faqat mayitni qiynamagan holda chiroyli qilib oldin tahorat ogizdirib faqatgina og'izlarini chayqamaydi burunlariga chunki suv olish imkoniyati yo'q mayinlik bilan qo'llariga o'sha qo'lqopini taqib e, avrat joylarini bekitib chiroyli qilib pokiza qilib cho'miltirib qo'yishlik bu murakkab narsa emas nima uchun farzandlar qilishligi kerak chunki aslida o'sha mayitni g'usl qildirgan odam mayitni holatini tashqariga chiqib aytishlik xiyonat hisoblanadi palonchini yuvayotganimizda ko'rinishi o'zgarib ketdi unda o'shanga qarab ham baho beradiganlar bor o'zini hali nima holatda bo'lishini bilmaydi xudo biladi lekin chiqib aytadiki palonchini deydi qarang gunohkor ekan yuvyotndik u bo'ldi bu bo'ldi deb mayitni holatini aytadi uyalish kerak allohdan jon berish oson narsa emas jon berish oson narsa emas hamma kasal bo'ladi har xil holatda bo'lishi mumkin ana o'sha yerdagi siru asrorni bekitib turishlikka harakat qiladigan yagona farzandlarda ana shuning uchun iloji boricha o'rganishimiz kerak buni yoshlar kafanlash dafn qilish marosimlarida ishtirok etib turish kerak albatta buni g'assol bo'lishligi ma'qul lekin hamma bilishligi lozim bitta odamga o'ziga qo'yib qo'yish kerak emas ana buni biz o'rganib mayitni g'usli uni kafallaganimizdan keyin janozani o'qiymiz har kim o'ziga savol berishi kerak kim nechta odam janoza duosini biladi ko'pchilik mayitni masjidgacha olib kelib turib mayitni qo'yib qo'yib tashqarida namoz o'qimasdan turadi jumalarga kelganda ham qo'yib qo'yadida o'zi turadi janoza qilganda saflanadi kimda tahorat bor kimda tahorat yo'q aslida janoza ham namozi ham bu ibodat bo'lganligi uchun tahoratli bo'lishligi kerak va janoza duosini har birimiz o'rganib qo'yishimiz kerak azizlar hozir o'rganish murakkab emas hamma kitoblar chop etilyapti hamma narsa bor lekin o'sha duolari bilan qalbi bilan o'qiydigan o'sha yaqinlarida ana shuning uchun buni albatta o'rganish kerak olloh biladi ertaga nima gap nima so'z har birimiz bu narsani bilib qo'yishimiz kerak janozani o'qib bo'lganimizdan keyin albatta borib dafnni tezlashtirib borib dafn qilishimiz kerak